Hamitaga qurbon qilish mexanizmi haqida savol bo'lyapti. Ya'ni hozir Ortiqxo'jayev qurbon qilindi, to'g'rimi? Ya'ni chunki o'zi siyosiy fakt, ya'ni fakt voqelikda siyosiy lavozim bo'lmaganidan keyin, demak, o'zi mustaqil qaror qabul qilar. Endi u qurbon qilindi. Bu nega o'zi shunday qilinadi? Deylik, agar butun tizim o'zi yomon ishlab turib shu ahvolga olib kelgan bo'lsa-da va deylik, mana Ortiqxo'jayev misolida Jahongir Ortiqxo'jayev qurbon qilindi. Bu tinchlantirish uchunmi yoki haqiqatan u inson eplay olmadimi? Jazolash uchunmi? Nima bu yerda masala o'zi? Arzuji, bu yerda avtokratiyalar qanday ishlaydi? Ma'lum bir inson keladi, men ularni urnadiman. Va noto'g'ri ijro etilmagan uyatli narsalar bilan bu urna to'ladi. To'lgan payt almashtiriladi. Hammasi ham shunaqa. Yoki bo'lmasa uyiga o'tirgizib qo'yiladi, yoki qamaladi va uzoq muddat o'tirmaydi ular, uzoq muddat berilsa ham. Yoki o'sha lavozimdan ozod qilinib qolinsa bu yutug'i. Mana shunda kechadi. Ya'ni ma'lum bir inson keladi, sasudda bu. İçige icra etilmegen başka kararlar bilen toladı bu. Ve halkın közü de aptaşalınladı. Bu nafakat bizde başka devletlerden hem kudu düşünak geçiler. Korsanız şunu da icraya geçelim. Hamit'e ki kengi tayinlenedigen adam şularının hamasını korup bilip duradı ki o korkmaydı mı? Elbette şunun için ham tizm nimesi gerek. Şunun için ham rejimli insan gerek. Nima tizmli adamı korkmaydı mı? Yo'q, shunga tayyor bo'ladi u. Shunga tayyor bo'ladi. Masalan, deylik, qamalmaganlar yoki qamalganlar bo'ladigan bo'lsa ham, ma'lum bir muddatdan keyin yana ishga qaytishi mumkin. Esdan chiqqandan keyin, boshqa qilgandan keyin ishga qaytishi mumkin. Shuning uchun ham, arzuji, bu yerda rejim deganda bir narsaga adashmasligimiz kerak. Rejim bu tirik bir organizm. Ya'ni rejim degan paytda men faqat bir elitani yoki prezidentni boshqa narsani nazarda tutayotgan, biz ham uning ichidamiz. Ya'ni davlatdagi umumiy siyosiy tafakkurni nazarda tutayapman. Hammamiz uning bitta a'zosimiz, uni harakatga keltiruvchi kuchimiz, ya'ni uning qurboni ham bo'lishimiz mumkin, shu bilan birga tirgagi hammiz. Mana shu umumiy tafakkurni nazarda tutayapman. Deylik, qarang, masalan, g'ayrat bo'lsa, mana siyosat subyekti, deylik, bitta odamni chaqirdida mana shu yerga seni rahbar qilib tayinlamoqchiman. Kim yo'q deydi. Ya'ni shuncha payt shu rejimning ne'matlaridan bahramand bo'lib kelayotgan inson hech qanaqasiga yo'q deya olmaydi. Uning ma'naviy haqqi yo'q, lekin u biladi bu nimaning mansabning xavfli ekanligini. Va shunday tayinlanib ham o'zgarishlar qilish mumkinmi? Masalan, Rasul Kusherbayev. Endi Rasul Kusherbayevga tayinlanish so'zini ishlatish huquqiy jihatdan noto'g'ri hisoblanadi, huquqiy jihatdan. Endi kardinal o'zgarishlarni Rasul ham qila olmaydi, borgan bilan baribir butun tizimni o'zgartirib o'zgartirish. Yo'q, Rasul to'g'risida hozir savolim aynan masalan uning deputatlik faoliyati haqida. Doniyor G'aniyev, Rasul Kusherbayev, deylik, o'sha shahar xalq deputatlari, Toshkent shahar kengashidagi o'z vaqtida ishlagan Obidjon Latipov. Yana bir qancha samarqandlik bir deputatni bilamiz, Uchtepa tumanidagi bir deputatni taniymiz. Ya'ni ularni ham faoliyatlarini ko'rib tizimdan emas shekil degan bir. Albatta, ular sistemli emas. Ya'ni yaqinda o'sha bitta kitob o'qidim. O'shanda aytayaptiki, bu juda katta oqib turgan avtoritar daryoning yonidagi bu irmoqchalar. Lekin ular ko'payib, ya'ni ko'payishiga yo'l qo'yilmaydi. Bu Rossiyada ham xuddi shunaqa bo'lgan. Rossiyaniki hattoki bundan ham kuchli. U o'sha avtoritar daryoning oqimini o'zgartira olmaydi bular, lekin butun dunyoga shitir-shitir qilib o'zining ovozini ko'rsatib turadi, ya'ni qaysidir ma'noda mana shu so'z erkinligi borligini, siyosiy kurashlar bo'layotganligini ko'rsatib turish uchun ham bular juda ham muhim. Ya'ni 100% yopib tashlamaydi-da. Lekin u shaxslarni ya'ni tashabbuslar u shaxslarning o'zidan chiqadi, to'g'rimi? Ya'ni ular tizim tomonidan tayyorlab berilmaydi. Yo'q, o'zidan chiqadi. Ularning ichida bunaqa xolis, ya'ni xolis bunaqa jamiyatda bunday insonlar bo'ladi. Lekin bularda hattoki bizning sharoitimizda hammasi birlashsa ham, deylik, mana shu qo'lda boshqariladigan tizimni tizimli boshqariladigan qilib o'zgartirish imkoniyati yo'q.
Lekin har bir inson, ya'ni umuman qanday sharoitda ishlayotganini bilayotgan yaxshi bir inson o'zining ishlayotgan sohasida ma'lum bir islohotlarni amalga oshiradi baribir. Ya'ni umuman foydasi yani, deb bo'lmaydi. Yani, oshirsa bo'ladi, lekin oshirmasligi ham mumkin. Oshirmasligi ham mumkin. Oshirmasligi ham mumkin, lekin o'sha inson ketishi bilan uning amalga oshirgan islohotlari shu sohadagi nuqta qo'yilishi ham mumkin. Ya'ni bu davomiy bo'lmaydi hech qachon. Buni juda ham ko'p ko'rganmiz, ayniqsa ta'lim sohasida. Yaxshi vazir keladi-da, bir ishlarni amalga oshiradi. Ikkinchi vazir deylik nimasida sharoitda bu narsalar so'nib qolishi mumkin. Hamid aka, keyingi savol yana Rasul Kusherbayev bilan bog'liq. Chunki muxlislardan ham shunday savol bo'lgan ekan, shunday gaplar yuribdi, Toshkent shahar hokimligiga Rasul Kusherbayev tayinlanishi mumkin degan. Demak, bu yerda ikkita savol sizga. Birinchisi, sizningcha tayinlanishi mumkinmi? Bu bir. Ikkinchisi, tayinlansa nimalar o'zgaradi? Yoki biz Rasul Kusherbayevni yo'qotamizmi? Birinchisi, qarang, ayting, mana o'sha iyerarxiya mavjud bo'lmagan oliy majlisni nazarda ko'raylikda. O'zi qoida tariqasida parlamentda iyerarxiya bo'lmaydi. Ya'ni u yerda hamma deputat, o'sha hamma saylangan. Hamma saylangan, o'sha spiker ham o'zi aslida deputatlarning ichidan chiqqan bitta deputat bo'lgan. Ya'ni kelishuv asosida, ya'ni o'zaro hamma kelishib, o'sha odamni rahbar qilishgan. Ya'ni bu yerda byurokratik bir iyerarxiya mavjud emas. Ularning qo'lida nima ham mavjud emas. Resurs mavjud emas. Oliy majlisning qo'lida. Endi tasavvur qiling, Toshkent shahri degan bu juda ham katta iqtisod, juda ham katta insonlar to'planadigan bir megapolis. Bu yerda juda ham katta manfaatlar to'qnashuvi bor. Mening nazarimda bilmadim, balkim qo'yilar, lekin umuman siyosiy bir palatnodan, siyosiy portretidan kelib chiqib bizning davlatimizning Rasul Kusherbayev Toshkent shahar hokimi bo'lishi mumkin emas. Nega? Bu deylik unga huquqlari bilan xuddi oldingi Rasul Kusherbayevga o'xshab boshqar deydigan bo'lsam, bu toza suitsid bu. Nega? Chunki Rasul bu xalqqa aralashadigan, xalqning fikrini inobatga oladigan va ko'pincha shaffof inson. Ya'ni undan o'sha yopiq pardalar ortidagi narsalar bevosita ko'chaga chiqishi mumkin. U qo'lidagi buncha nimani resurslarni boshqarishda shaffoflikka yo'l qo'yadigan bo'lsa, uning atrofidagi rejimning boshqa elementlari bunga rozi bo'lmaydi. Rozi bo'lmaydi. Tizimga nima zarar bundan? Tizim birinchi navbatda mulkini yo'qotadi. Pulini yo'qotadi va umuman hokimiyatdagi ta'sirini yo'qotib qo'yadi. Aksincha uni obro'si oshishiga olib kelmaydi. Yo'q, yo'q, bular bu siz bilan mening shunaqa o'ylashim mumkin. Unaqa o'ylamaydi ular.